Lekin ushbu masalani ko'ramiz. Tenglama berilgan x, y, z lar butun sonlar. Tenglamaning butun sonlardagi nechta yechimi bor? Shuni aniqlaymiz. Va bu tenglamani potensiallab, ya'ni logaritmdan qutulib, biz quyidagi tenglamani yozishimiz mumkin. X kvadrat minus 8x plus 7 teng 3 darajasi y. 3 darajasi y musbat. Demek eğer bu tenglik bajariladigan bo'lsa, mana bu chap tomondagi ifoda ham musbat bo'ladi. Demak, aniqlanish sohasini yozishimiz shart emas bu yerda. Mana bu ifodani 0 dan katta deb yozishimiz shart emas. Hop, endi bu tenglamani ko'ramiz. Chap tomonni ko'paytiruvchilarga ajrataylik. Buni quyidagicha ko'paytiruvchiga ajratish, ko'paytiruvchilarga ajratish mumkin. X minus 1 ko'paytiruv x minus 7. Chunki chap tomonni 0 ga tenglab bersak, kvadrat tenglamani ildizlari 1 bilan 7 bo'ladi. Şu sebeple mana bunu ko'paytiruvchilarga ajratiladi. Bu o'n tomonni o'zini yozamiz. 3 darajasi y. Demak, mana ikkita butun sonni ko'paytmasa 3 darajasi y ga teng bo'lyapti. Endi bu yerdan biz ikki xil ikkita tenglamani hosil qilamiz. Birinchisi x minus 1 teng 3 darajasi y 1, x minus 7 teng 3 darajasi y 2. Mana bu ko'rinishda bo'ladi. Yoki bo'lmasam ikkinchi sistema. X minus 1 teng minus 3 darajasi y 1, x minus 7 teng minus 3 darajasi y 2. Yani mana bu yerda x minus 1 va x minus 7 lar 3 darajasi y 1, 3 darajasi qandaydir son, 3 darajasi qandaydir son, mana shu ko'rinishda bo'lishi kerak. Shu holdagi ularni ko'paytmasdan 3 darajasi y ko'rinishda bo'ladi. Hop, endi birinchi sistemani ko'raylik. Birinchi sistemani. Buning uchun biz birinchi tenglamadan ikkinchi tenglamani ayiramiz. Shunda x lar yuqoriga ketadi. Hop, birinchi tenglamadan ikkinchi tenglamani ayirsak, chap tomonda 6 hosil bo'ladi. O'ng tomonda 3 darajasi y 1 minus 3 darajasi y 2 hosil bo'ladi. Va bundan 3 darajasi. Demak, bu musbat son, 6 musbat, demak, mana bu musbat son ekan. Bu holda y1, y2'den katta ekani kelib chiqadi bu yerda. Hop, qavsdan tashqariga 3 darajasi y2'ni chiqaraylik. 3 darajasi y2 ko'paytiruv. Bu holda qavs ichida 3 darajasi y1 minus y2 qoladi. Minus 1 teng 6. Mana bu tenglamani hosil qilamiz. Hop, qavsning ichida 3 darajasi y1 minus y2 bu musbat son. Demak, mana butun son. Va bu yerda juft son hosil bo'ladi. Demak, mana bu sonni juft songa ko'paytirsak 6 hosil bo'lyapti. A mana bu son qanday sonlarga teng bo'lishi mumkin? Qanday juft sonlarga teng bo'lishi mumkin? Ya bu juft sonlar 3 darajasi y1 minus y2 minus 1 va 2 ga teng bo'lishi mumkin. U holda bu 2 ga teng bo'lsa 3 darajasi y2 2 ga bo'lsak, bu 3 ga teng bo'ladi. Mana bu birinchi sistemani hosil qilamiz. Ikkinchisi. Yana qanday juft songa teng bo'lishi mumkin? 6 ga teng bo'lishi mumkin. Va 2 ta hol bo'lishi mumkin ekan, xolos. 3 darajasi y1 minus y2 minus 1 teng 6. Ikkinchisini o'zini yozamiz. 3 darajasi y2 teng. Agar bu 6 ga teng bo'lsa, 6 ga bo'lsak, bu 1 ga teng bo'ladi. Bu holda mana bu sistemani hosil qilamiz. Endi bu yerdan ikkinchi tenglamadan y2ni topishimiz mumkin. y2 teng 1. Bu holda birinchi tenglamadan y1ni topa olamiz. Birinchi tenglamadan 3 darajasi y1 minus y2, y2 1 ga teng. 1 ni o'ng tomonga o'tkazamiz, 3 bo'ladi. 3 ni 3 darajasi 1 deb yozamiz. Demak, y1 minus 1 teng 1 ga y1 2 ga teng ekan. Mana y2 ni topdik. y1 1 ga, y2 2 ga teng ekan. Va u holda biz x ni topishimiz mumkin. Birinchi tenglamadan topsak ham bo'ladi, ikkinchisidan topsak ham bo'ladi. Mana kelinglar birinchisidan topaylik. Bu holda x minus 1 teng 3 darajasi y1. y1 2 ga teng. 3 darajasi 2. X teng 9, 1 ni qo'shsak, 10 bo'ladi. X ni topdik. Y nimaga teng? Y
y1 qo'shing y2 ga teng, ya'ni bularni ko'paytirsak, o'sha darajasi y hosil bo'ladi. Demak, y teng y1 qo'shing y2 bo'ladi. Demak, y teng y1 ga y2 ni qo'shsak, 2 qo'shib 1 3 bo'ladi. Endi biz bitta yechimni topdik mana bu yerdan. Demak, x teng 10 ga, y teng 3 ga. Xo'p, endi mana bu sistemani ko'raylik. A 1 ni o'ng tomonga o'tkazadigan bo'lsak, bu yerda 3 darajasi y1 minus y2 teng 7 hosil bo'ladi. A bu tenglama butun sonlarda yechimga ega emas. y1, y2 lar butun sonlar va bunda y1, y2 dan katta. Demak, mana bu natural son. 3 darajasi natural son 7 ga teng, 7 ga teng bo'la olmaydi. Yechimga ega emas. Demak, ikkinchi holda yechim yo'q ekan. Shunday qilib biz mana bu sistemadan mana bu yechimni hosil qildik. Bitta yechimni hosil qildik. Endi ikkinchi sistemani qarab chiqamiz. Bu yerda ham birinchi tenglikdan ikkinchi tenglikni ayiramiz. Bu holda bu yerda 6 teng. Bu yerda minus, bunda plus bo'ladi. 3 darajasi y2 minus 3 darajasi y1 bo'ladi. Mana bu ko'rinishga kelamiz. Bu yerda ham y teng y1 qo'shib y2. Ya'ni bularni ko'paytirsak, darajalar qo'shiladi-da, darajada y1 qo'shib y2 hosil bo'ladi va y2 teng bo'lishi kerak. Xo'p, mana bu tenglamani hosil qildik. Mana yuqorida ham xuddi shunday tenglamani hosil qilgan edik. Bu yerda y2, y1, a bunda y1, y2 o'rni almashgan xolos. Demak, xuddi shu yo'ldan foydalanishimiz mumkin. Bu yerda ham biz yana y1, y2 larni topishimiz mumkin. Demak, xuddi shu yo'l bilan y1 2 ga teng bo'lsa, endi y2 1 ga teng bo'ladi. Ya'ni y1 birinchi o'rinda, y2 ikkinchi o'rinda edi. Demak, y1 teng 1 ga, y2 teng 2 ga. Yana y 3 ga teng ekani kelib chiqadi. Bundan y teng 3 ekani kelib chiqadi. Va demak, y ni topdik. Endi x ni mana bu tenglikdan topamiz. X minus 1 teng 3 minus 3 darajasi y 1. Y 1 1 ga teng. Demak, x teng minus 2. Hop, shunday qilib biz x ni topdik va y ni ham topdik. Y teng 3 ga. Demak, berilgan tenglama 2 ta yechimga ega ekan. Bu yechimlar birinchisi x, y teng minus 2, 3. İkincisi ise 10, 3. Demek x teng minus 2 ge, y teng 3 ge. X teng 10 ge, y teng 3 ge. Cevap 2 de. Geçim ge, ge.